Assalomu alaykum. Yo, yonimga tursin. O'sha tepaga olaylik, ichkariga. Katta, lekin qayerga qo'yasiz? Tepaga sig'maydi. O'zi nimasi yo'q. Ana endi, assalomu alaykum hammaga. Ha, mayli. Kerak bilan. Bo'ladi. Mana bu kanalimizda, xudo xohlasa, Asmir Sovun Meva kanalimizda davom ettiramiz. Mana hozir tushib olaylik, avtobusga chiqish jarayoni. Yo, bismillah. Ana biza endi ketishga tayyorlanyapmiz, xudo xohlasa. O'sha avtobusda ketar ekanmiz. YouTube blogeri Jamshid Naimov. Ana mana shu avtobuslarda ketyapmiz ekan. Go'shtga masozlarni pul ekan, ha? Mana buni yuring. Yangi kanalimizda, xudo xohlasa, Asmir Sovun videoroliklarini, videolarimizni qo'yib boramiz. Birgalikda qo'llab-quvvatlab, hamkorlikda, hamrohlikda deydi. Поддерживайте с лайком, подписком. Jamshid Naim. Ha, Jamshid. Jamshid, mana man. Jamshid Naimov. Mana birgalikda mana blogerimiz. Bizni поддерживайте. Подпишитесь.